beshinchi trek. <tric> tepalikka ham chiqib oldik yo'l pastga tomon juda qiyalab ketardi dovondagi ana shu so'nggi marrani ham qo'lga kiritsak yo'l tuzatish uchastka hovlisiga burilamiz mashinani o'sha tomonga burdim har holda sudrab olib keldim-ku. Motorni o'chirdim qulog'imga hech narsa kirmasdi qulog'im bitib qolibdi nazarimda men emas balki butun borliq chuqur uyquvga cho'mgandek bo'ldi churq etgan ovoz yo'q boytemir yerga sakrab tushgandagina quloqim eshita boshladi kabinadan arang sudralib chiqdim va shu zahotiyoq zinaga o'tirib qoldim nafasim qisilardi madordan ketgan edim buning ustiga davonning havosi siyrak edi boytemir yugurib keldi-da, yelkamga fufaykasini tashlab boshimga shapkani bostirib kiygizdi narigi mashinadan rangi oqarib dama uchiga tushib ketgan haligi shofyor ham sekingina oqsoqlanib kelaverdi u oldimda cho'qqayib da sigareta uzatdi qo'llarim qaltirab sigaretani oldim hammamiz chekib olganimizdan so'ng o'zimizga keldik menda yana o'sha la'nati yovvoyi kuch jo'sh urib ketdi hey qalay dedim men ko'rdingmi shofyorning yelkasiga bir tushirgandim u o'tirib qoldi so'ng uchovimiz ham o'rnimizdan sakrab turdikda bir birimizning orqamizga yelkamizga tushira ketdik o'zimiz esa qah qahlab kulib nimalar deb quvonch bilan qichqirib baqirishib to'poalon ko'tardik nihoyat tinchlanib yana cheka boshladik men kiyimlarimni kiyib soatimga qaradimu ketishim kerakligi lop etib esimga tushib qoldi xo'p men borayin dedim boytemirning qovog'i osildi yo'q uyga kiramiz mehmonimiz bo'lasan dedi mening esa biron daqiqa ham vaqtim yo'q edi rahmat deb minnatdorchilik bildirdim ilojim yo'q uyimga kirib o'tmoqchiman xotinim kutib o'tirgandir qola qolsang nima bo'lardi bir shishani qoqib tashlardik dedi ko'ndirmoqchi bo'lib yangi do'stim shofyor yigit qo'y zo'rlama deb uning so'zini bo'ldi boytemir xotini kutayotgan ekan isming nima seni ilyos mayli boraver ilyos rahmat senga bizni qutqarganing uchun boytemir mashina zinasida turib meni to yo'lgacha kuzatib qo'ydi u indamay qo'limni qisdida mashinadan sakrab tushib qoldi tog' tepasiga ko'tarilayotib kabinadan boshimni chiqarib qaradim boytemir hamon yo'lda turardi qo'lida shapkasini g'ijimlab kallasini quyi solganicha allanimalar haqida o'ylardi bor gap shu ana shunday qilib biz ajrashdik ammo o'sha kecha tuni bilan qiynalib chiqdim shamollab qolgan ekanman uyga kelganimda hech narsani sezmagan edim tezda ovqatlanib oldim asalga voqeani batafsil gapirib o'tirmadim lekin yo'lda odamlarga yordamlashganim uchun kechikib qolganimni aytdim xolos men o'z hayotimni qaylig'imdan yashirmasdim ammo menimcha bunday narsalarning hammasini berish ham zarur emas edi u busiz ham mendan doim xavotir olib o'tirardi bundan tashqari men bunday nojo'ya ishlarni takrorlash niyatida ham emas edim hayotimda bunday voqea bir bo'ldi dovon bilan kuch sinashib ko'rdim bas ehtimol yo'ldan og'rib qaytmaganimda buni ertasigayoq unutgan bo'lar edim uyga bir amallab yetib keldimu holdan toyib yiqildim nima bo'ldi qanday bo'ldi bilmayman ha deb alahlardim go'yo mashinani shatakka olib do'landa kelayotgandek bo'laverdim kuchli qor bo'roni yuzimga urilar nafas ololmay qiynalardim baranka xuddi paxtadan yasalgandek aylantirsam qo'llarimga yopishib qolardi oldimda esa cheki chegarasi yo'q dovon mashina radiatori tinmay guvillab ko'kka qarab tirmashib borar va yana balandlikdan pastga tomon shuvillab tushib ketar edi aftidan bu kasallik davoni bo'lsa kerak uni men uchinchi kuni yengib yengil torta boshladim yana ikki kun yotdim o'zimni yaxshi his etardim o'rnimdan turmoqchi ham bo'ldim ammo asal majbur qildi unga qararkanman hayratda qoldim men kasal bo'ldimmi yoki umi shunchalik qiynalib tashvish tortdimki kishi tanib bo'lmaydi ko'zlarining osti ko'kimtir halqa halqa bo'lib ozib ketibdi qattiqroq puflasang yiqilib ketayotgandek uning ustiga qo'lida bolasi yo'q bunaqasi ketmaydi degan qarorga keldim taltayib yotishga haqqim yo'q u dam olishi kerak o'rnimdan turib kiyina boshladim asal deb chaqirdim sekin o'g'ilcham uxlab yotardi qo'shnilar bilan gaplashib ko'r ko'nishsa samadni qoldirib kinoga borib kelamiz u karavat yoniga chopib keldi da meni yana yotqizib qo'ydi xuddi birinchi marta ko'rayotgandek mendan ko'zini uzmasdi ko'z yoshlarini tutishga urinardiyu ammo ular kipriklari ostida yaltirab lablari titrardi asal ko'ksimga yuzini qo'yib yig'lab yubordi senga nima bo'ldi asal nima bo'ldi deb dovdirab qoldim men sizning sog'ayib ketganingizdan o'zimda yo'q xursandman o'zim ham xursandman ammo yig'lashning nima keragi bor sal mazam qochsa qochibdi da qaytaga uyda sen bilan bir necha kun birga bo'ldim samat bilan ham o'ynab xumordan chiqdik o'g'limning allaqachon emaklay boshlagan endi esa yurishga shaylanayotgan eng yaxshi eng shirin chog'lari edi rostini aytsam yana bir shunday kasal bo'lsam qaniydi dedim hazillashib qo'ysangizchi shunaqa gapni keragi yo'q deb jerkib berdi asal shu payt karavatchada uxlab yotgan o'g'ilcham uyg'onib qoldi asal uni iliqqinaligicha ko'tarib keldi uchovimiz karavatga ag'anab to'palon qilib hazillashardik samat esa ayiqchadek u yoqdan bu yoqqa o'rmalab bizni tepkilar edi mana ko'ryapsanmi ma? qanday yaxshi dedim unga sen bo'lsang tura tur hali yaqinda ota onangning oldiga ovulga boramiz qani gunohimizni kechirmay ko'rishsinchi samatni ko'riboq zavqlanib ketib hammasini unutib yuborishadi ha ovulga kechirim so'rab borish niyatida edik ammo avvalo otpuska olish so'ngra asalning ota onasidan tortib barcha qarindosh urug'larigacha sovg'a salomlar tayyorlash lozim edi u yoqqa quruqdan quruq borishni istamas edim bu orada qish ham kirib keldi tyanshanning qishi qattiq bo'ladi kuchli dovul qor bo'ronlari va tog'dan qor ko'chish hodisalari tez tez bo'lib turardi bunday paytlarda shafyorlarga tashvish yana ortardi yo'l tuzatuvchilarga esa yana ham qiyinroq bo'lardi ular tog'lardan ko'chib turadigan qor uyumlariga qarshi kurash olib borar va qor o'pirilib tushishi mumkin bo'lgan xavfli yerlarni oldindanoq portlatishib darhol yo'lni tozalab qo'yishar edi to'g'ri o'sha yilgi qish biroz tinchroq o'tgan edi yoki menga shunday ko'ringandir chunki ish shunchalik ko'p ediki uncha muncha narsalarga e'tibor bermasdik o'sha yili bizning avtobazaga kutilmaganda katta qo'shimcha topshiriq berishdi aniqrog'i bunday katta topshiriqni olishga biz shafyorlar o'zimiz sababchi bo'lgan edik shaxsan men uning tashabbuskori edim men bunga hozir ham afsuslanmayman va ma'qul ish qilganman deb hisoblayman ammo nazarimda mening barcha musibatlarim xuddi shundan boshlangandek tuyuladi voqea bunday bo'lgan edi bir kuni kechqurun avtobazaga qaytib kelayotgan edim asal mendan alibek jon turinning xotiniga kichik bir tuguncha berib yubordi men mashinani ularning uyi tomon burib signal berdim alibekning xotini chiqdi unga haligi tugunchani berayotib alibek uydami deb so'radim yo'q hali kelganicha yo'q qayoqda u yo'ldami yo'g'a bugun yo'lga chiqqani yo'q keyinroq borarmish nimagadir u yoqdan bu yoqqa zir yugurib yuribdi aytishicha xitoylik ishchilar avtobazaga telegramma yuborishgan emish u yoqda nima gap bo'libdi zavod uchun asbob uskunalarni tezroq yetkazib berishni iltimos qilishibdi qanaqa asbob uskuna sinsanda qurilayotgan qishloq xo'jalik mashinalari zavod uchunmi bilmadim ilyos o'zing eshitib qolarsan hozir alibek qayerda ekan qayerda bo'lardi yuk tushirish stansiyasida stansiyasidada hamma o'sha yerda eshilonlar kelganmish men ham mashinani o'sha yoqqa tomon haydadim nima gap o'zi aniqlay olay dedimda mana yetib ham keldim bizning yuk tushirish stansiyamiz darada ko'ldan sal berida joylashgan bo'lib temir yo'lning so'nggi stansiyasi edi u yerda g'ala g'ovur g'ira shira qorong'u hech narsani payqab bo'lmasdi dara tomondan esiyotgan kuchli shamol simyog'ochlardagi chiroqlarni tebratar shuvullab shipallarni yalab o'tardi vagonlarni bir biriga tirkab yurgan paravozlar u yoqdan bu yoqqa qatnab turardi eng chekkadagi yo'lda turgan kran ilgaklarini ko'tarib tebranganicha vagonlardagi sim va tunuka tasmachalar bilan tang'ib mixlab tashlangan yashiklarni tushirayotgan edi yanglishmabman bu sinsyandagi mashinasozlik zavodiga yuboriladigan tranzit yuklari edi u yerda yirik inshoot qurilayotgandi avvallari ham biz u yoqqa ba'zi asbob uskunalar olib borgan edik avtobazamiz mashinalaridan talayginasi shu yerda ekan biroq hali ularning birontasi ham yuk ortmay turardi hamma shafyorlar nimanidir kutishayotgandek edi ular kabinalarda mashina zinalarida o'tirishardi ba'zilar shamoldan panalanib yashiklarga suyanib olishgandi men ular bilan salomlashdim biron kimsa menga e'tibor ham bermadi papiroslarini tutatishib sukut saqlab turishardi chetroqda o'tirgan alibekni ko'rib qoldim uning oldiga bordim salom alibek salom nima qilyapsizlar telegramma olibsizlarmi ha zavodni muddatidan ilgari ishga tushirishmoqchi xo'sh nima bo'pti endi gap bizda qoldi rostdanmi ko'ryapsanmi butun yo'l yoqalari yukka to'lib ketibdi hali yana keladi bularni qachon tashib ulguramiz bu haqda o'ylayapsanmi odamlar bizga ishonib u yoqda kutishmoqda ularga har bir kun g'animat sen bularni nega menga gapiryapsan mening bu ishlarga nima daxlim bor nima daxlim bor bu nima deganing yo boshqa mamlakatdan kelganmisan yoki bizga naqadar muhim ish topshirilganini tushunmayapsanmi azbaroyi xudo aqldan ozibsan deb ajablanib o'zimni chetga oldim shu payt yashiklar orqasidan ovozlar eshitilib qoldi avtobazamiz boshlig'i omonjo'lov ko'rindi u kamzulning etagi bilan shamolni to'sib pana qilib papiros tutatdida so'ngra indamay hammamizga bir bir nazar tashlab chiqdi gap mana bunday o'rtoqlar dedi u ministrlikka telefon qilib ko'raman balki yordam berishar ammo bunga orqa qilish kerak emas nima qilish kerakligini hozircha o'zim ham bilmay turibman buni uddalash qiyin o'rtoq omonju'lov dedi kimdir yuklar juda og'ir qo'pol ortishga ham joylashtirishga ham noqulay kuzovga ikki uchtadan ortig'i sig'maydi mobodo kechayu kunduz ishlaganimizda ham xudoga shukur ko'klamgacha yetadigan ish bor hamma gap shundada da, dedi omonju'lov ammo ilojini topishimiz kerak xo'p hozircha uy uyimizga tarqalaylik sizlar ham o'zlaringizcha o'ylab ko'ring u gazika o'tirib jo'nab ketdi shafyorlardan birontasi ham joyidan qo'zg'almadi ular negadir shoshilmasdilar qorong'u burchakda o'tirgan allaqanday kishi hech kimga murojaat qilmay o'zicha do'rillab gapirdi bo'lmag'urish ikki oyoqni bir etikka tiqib bo'lmaydi bu haqda ilgariroq o'ylash kerak edi deb o'rnidan turib papiros qoldig'ini o'chirdi da mashinasi tomon ketdi uni boshqa shofyor quvvatladi bizda doim shu ahvol ish qistalang keldimi bo'ldi qutqaringlar jon og'aynilar deb darhol shofyorlarga osilishgani osilishgan odamlar unga o'shqirib berishdi bu xalqaro ish ku ismoil sen bo'lsang bozorchi shallaqa xotinlarga o'xshab vaysayapsan a men munozara tortishuvlarga qo'shilmay turardim ammo birdan miyamga bir fikr kelib qoldi dovonda mashinani qanday shatakka olganim yodimga tushdi chidab tura olmadim da har vaqtdagidek qizishib ketib o'ylab o'tirishning nima keragi bor deb o'rtaga otilib chiqdim mashinalarga pritsep ulash kerak hech kim qimir etmasdi ba'zilar hatto menga qayrilib qaramadi ham bunday fikrni faqat telbalargina aytishi mumkin edi jontoy sekingina hushtak chalib qo'ydi ko'rdinglarmi men -mə? uning ovozidan tanidim turgan yerimda har tomonga alanglayman bo'lgan ishni birma bir so'zlab bergim kelyapti ammo qandaydir su'loqmonday yigit yashik ustidan tushib qo'lqopini yonidagi sherigiga berdi da oldimga yaqin kelib yoqamdan ushlab o'zi tomon tortib qani uf dechi dedi uf deb pufladim men kayfi yo'q dedi u yoqamni bo'shatarkan hayron bo'lib bo'lmasa jinni minni bo'lgandirda dedi haligi yigitning sherigi uni quvvatlagandek va ikkalasi ham mashinalariga o'tirishib jo'nab ketishdi boshqalar ham ketishga hozirlanib o'rinlaridan jimgina qo'zg'alishdi hech qachon bunchalik kulgu bunchalik mulzam bo'lmagan edim yer yorilmadi yu yerga kirmadim to'xtanglar qayoqqa ketyapsizlar deb shofyorlar orasida alanglab u yoqdan bu yoqqa yugura boshladim men hazil qilayotganim yo'q haqiqatan ham pritsiplar ulash mumkin keksa oqsoqol shafyorlardan biri jahli chiqib oldimga keldi da men bu yerda shofyorlik qila boshlagan paytlarimda sen hali ishtonchan yurgan go'dak eding tiyanshan tansa maydoni emas senga juda rahmim kelyapti xalq o'rtasida masxarabozlik qilma dedi odamlar meni masxara qilishib mashinalariga tarqala boshladilar shunda men butun stansiyani boshimga ko'tarib baqirdim sizlar shafyor emas xotinchalishsizlar buni bekor qilgan ekanman boshimga balo orttirib oldim hamma to'xtab baravariga menga qarab yopirilib kela boshladi nima deding ablah ko'pchilikning hayoti bilan o'ynashmoqchimisan navator mukofot olmoqchi deb shovqin soldi jontoy g'ala g'ovur zo'rayib ketdi odamlar meni iskanjaga olib yashiklarga qisib qo'yishdi masxara qilyapsanmi hali sol tumshug'iga mushig'ingni artib olsangchi do'pposlab dabdala qilib tashlashsa kerak deb o'ylab yerdagi yotgan taxtani qo'limga oldim qani chetroq tur yo'l ber deb hushtak chalib kimdir hammani itarib surib kela boshladi bu alibek edi jim deb baqirdi u sen ilyos tushuntirib gapir tezroq so'zlay qol e nimani gapiraman dedim men nafasim bo'g'zimga tiqilib chunki hali og'iz ochishga ulgurmasdanoq yulib tortqilashib tugmamdan birontasini ham qoldirishmay uzib yuborishgandi men dovonda bir mashinani yuki bilan shatakka olib yo'l tuzatuvchilar uchastkasiga oiborib qo'yganman bor gap shu yigitlar ishonmagandek jim bo'lib qolishdi xo'sh torta oldingmi deb so'radi kimdir shubhalanib ha butun do'landan to uchastka hovlisigacha tortib bordim ho juda zo'ru dedi kimdir ajablanib o'zicha valdirayapti-da, deb e'tiroz bildirdi ikkinchi biri faqat muttahamlargina valdiraydi buni jontoy ham ko'rgan hoy jontoy qayoqdasan ayt qanday uchrashganimiz esingdami ammo jontoyning ovozi chiqmadi u yer yorilib yerga kirib ketgandek g'oyib bo'ldi qo'ydi u ablahdan nafratlanib yurganim bejiz emas edi hozir buni o'ylab turadigan vaqt emasdi odamlar bahslashib ketdi meni quvvatlagan odamlar ham bo'lishdi biroq qandaydir bir shakkok chiqib birdaniga ularni fikrlaridan qaytardi qo'ydi bekorchi gap sotishning nima keragi bor deya to'ng'illay boshladi u birov bir ishni bir marta qilsa qilibdida bunday hodisalar ozmi biz yosh bola emasmiz trassamizda priiplar ulab yurish ham man etilgan bunga hech kim ruxsat ham bermaydi mehnat xavfsizligi injenerlariga shunday deb ko'rchi nima derkin shunaqayam boplasinki dodingni xudoga aytgin sizlarni deb javobgarlikka tortilishni xohlamasa kerak gapning o'g'il bolasi shu e qo'ysangchi deb gapga aralashdi boshqa birov ruxsat bermaydi deganing nimasi mana ivan stepanovich o'ttizinchi yillarda ptorka mashinada dovonni birinchi bo'lib ochgan unga ham hech kim ruxsat bermagan edi u o'z biligicha qilgandi bu ishni mana o'zi hali o'lganicha yo'q ha darvoqe shunday bo'lgan edi deb tasdiqladi ivan stepanovich ammo hozir shubhalanib turibman axir bu yordan hatto yozda ham hech kim pritsip bilan o'tgan emas hozir esa qish shu paytgacha indamay o'tirgan alibek gapga aralashdi yetar shuncha tortishganimiz ilyosning taklifi hali sinab ko'rilmagan narsa bo'lsa ham o'ylab ko'rish kerak lekin sen aytgancha emas ilyos pritsipni ulaymizu ketavermaymiz bunday qilish yaramaydi oldin bunga hozirlik ko'rish hammasini jiddiy o'ylab chiqish maslahatlashish va sinab ko'rish kerak quruq so'z bilan hech narsani isbotlay olmaysan isbotlayman dedim men unga sizlar o'ylab fol ochib bo'lgunlaringizcha men isbotlab beraman ana o'shanda ishonch hosil qilasizlar deb burilib mashina tomon yurdim va avtobazaga jo'nab ketdim har kimning o'z xulqi fe'l atvori bor ularni boshqarib turish kerak albatta biroq bunga hamma vaqt ham muyassar bo'lavermaydi kishi rol boshqarib borayotgan bo'lsam ham na ostimdagi mashinani na yo'lni his etardim dard alam xafagarchilik va asabiylik butun vujudimni egallab olgandi boyagi so'zlar borgan sari izzat nafsimga qattiq tegib yurakni o'rtab tutaqtirayotgan edi yo'q men sizlarga isbotlab berganim bo'lsin odamning so'ziga ishonish kerakligini isbotlab beraman uning ustidan kulish qandayligini ko'rsatib qo'yay ehtiyotkorlik bilan orqa oldinga qarab ish ko'rish qanaqa bo'lishini bir isbotlab beray alibekka ham qoyilman o'ylab ko'rish tayyorlanish sinab ko'rish kerakmish u hamisha shunaqa aqlli ehtiyotkor ammo men uchun bular bir pul men bu ishni xamirdan qiz sug'urgandek bajarib kimligimni ko'rsatib qo'yaman mashinani garajga qo'yganimdan keyin ham uning atrofida ancha vaqtgacha o'ralashib yurdim sirtdan qaraganda tinchlanib qolganga o'xshasam ham ko'nglim bezovta edi men faqat bir narsa haqida o'zimning haq ekanligimni qanday qilib ertagayoq isbotlasam ekan deb o'ylardim fikrimni isbotlash so'zlab berish uchun boshliqlar oldiga borishni ularning e'tirozlarini tinglashni endi xohlamas edim yo'l bitta pritsep bilan dovonga qarab jo'nash men buni qanday bo'lmasin bajarishim kerak ammo pritsepni menga kim berardi uni avtobazadan tyanshan yo'liga olib chiqishga kim ruxsat etardi shunday o'y hayollar bilan garajdan chiqib hovli bo'ylab sekin yura boshladim kech kirib qolgan edi faqat dispetcher xonada chiroq yonib turardi men to'xtab qoldim e dispetcherchi dispetcher hammasini to'g'irlab berishi mumkinku hamma ish uning qo'lida men dispetcher xona tomon shoshildim chamamda bugun hadicha navbatchilik qilayotgan bo'lsa kerak shunday bo'lsa yana ham yaxshi u mening iltimosimni rad etmaydi rad etishi ham mumkin emas rad etgan taqdirda ham axir men jinoyat qilmoqchi emasmanku aksincha u hamma uchun foydali hamma uchun muhim bo'lgan ishni amalga oshirishda menga yordam beradi xolos